Assalomu alaykum. Bugungi video darsligimizda ham views bilan ishlashni davom ettiramiz. Birinchi va ikkinchi video darsligimizda model view set hamda view set bilan ishlashni ko'rib chiqqan edik. Bugungi darsimizda Django'ning klasslar asosida yaratilgan generic views bilan ishlashni ko'ramiz. Bu ko'p takrorlanadigan amallarni o'z ichiga olgan abstract class bo'lib, dasturchini bir xil kodni bir necha marta yozishni oldini oladi. Taqqoslash uchun, masalan, DRF ning view setini ishlatish juda ham qulay. Lekin agar funksiyalar ichida qo'shimcha amallar ham bajarish kerak bo'lsa, ViewSet biroz noqulaylik keltirib chiqaradi. Bunday holatda API View ishlatiladi. API Viewda bitta klass ichida Get, Post, Delete kabi amallar funksiya yordamida bajariladi. API View bilan ishlashni ham soddalashtirish maqsadida Generic View klasslari ishlab chiqilgan. Generic Viewda har bitta amallar alohida klasslar yordamida chaqiriladi. Generic View bilan ishlashni Library deb nomlangan loyihamizni davom ettirgan holda misollarda ko'rib chiqamiz. Dastlab kitob kategoriyalarini joylash uchun yangi model, ya'ni Book Category degan model yaratib olamiz. Bu modelda Name hamda Description degan polylar yaratishimiz kerak bo'ladi. Model yaratib oldik. Endi uni make migration hamda migrate komandalari bilan, ya'ni buyruqlari bilan ma'lumotlar bazasida ham buni yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Modelimizni migrate qilib oldik. Endi serializer klass yaratamiz. Serializer klassimizda model, ya'ni model uchun book category deb yaratgan model klassimizni ko'rsatamiz hamda book model book category'ni import qilib olishimiz kerak. Fields yordamida modelimizga qaysi polylarni, ya'ni maydonlarni ko'rsatishni tanlashimiz mumkin. Hozirgi holatda biz all'ni tanlaymiz, ya'ni barcha maydonlarni o'qib olish kerak bo'ladi. Serializer class yaratdik. Endi generic views'ni list API view klassini ishlatamiz. Buni views faylda ishlatishimiz kerak bo'ladi. Klassimizni nomini book category list View deb nomlaymiz. Va bu yerda view set emas, generics ishlatamiz. Generics ning list API view klassini ishlatamiz. Hamda query setda book category modeldagi barcha obyektlarni o'qib olishini ko'rsatishimiz kerak. Serializer class yordamida qaysi serializer klassni ulashimizni yozib qo'yamiz. Bu category serializer. Bu klassni ham import qilib olamiz. Endi bu category list view'ni URL'da ko'rsatib qo'yishimiz kerak. URL nomini category list deb nomlasak bo'ladi. Endi brauzerda buni tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bizga ro'yxatni ko'rsatadi, lekin hali bizda obyektlar yo'qligi uchun bizda ro'yxat bo'sh. Endi create API view'ni ko'rib chiqamiz, generics'ni.
Klasımızın nomini bu category create view deb nomlasak bo'ladi. Va bu create API view klassidan olib ishlatyapti, ya'ni как abstract class qoladi. Bu views-ni ham URL-da ko'rsatishimiz kerak. URL nomini esa category create deb nomlasak bo'ladi. Tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bizda forma paydo bo'ldi. Endi test uchun category 1 deb nomlangan yangi kategoriya qo'shib ko'ramiz. Kategoriya qo'shildi. Listga qaytib, ro'yxatga tushganini ko'rishimiz mumkin. Keyingi misolda list create API view ni ko'ramiz. Bunda ham ro'yxatini olish mumkin, ham create, ya'ni yangi obyekt yaratish mumkin bo'ladi. Ya'ni ikkita view ni birlashtirgan holati bo'lyapti. Bu klassimizni book category list create view deb nomlasak bo'ladi, tushunarliroq bo'lishi uchun. Va bu yerda list create API view ishlatilyapti. Query set va serializer klasslarini ko'rsatamiz. Hamda buni ham URL'ga qo'shimiz kerak bo'ladi. Birinchi bu category list view bizda get amalini bajaryapti, qo'shimcha ma'lumot uchun. Ikkinchi klassimiz book category create view post amalini bajaryapti. List create view esa ham get ham post amallarini, ya'ni so'rovlarni bajaradi. List create view ni ham URL'da. Nomlanishini category list create deb nomlasak bo'ladi. Buni o'zingiz ham o'zgartirib olsangiz bo'ladi keyinchalik. Tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bizda ham ro'yxat, ham forma paydo bo'ldi. Misol uchun category 2 degan yangi kategoriya qo'shib ko'rdik. Ro'yxatda ko'rib turganingizdek, ikkita obyekt yaratildi. Endi retrieve API view bilan ishlashni ko'ramiz. Bu aynan bitta obyektni o'qib olish uchun ishlatiladigan klass hisoblanadi. Bu yerda get amali bajarilyapti. Klassimizni nomini book category retrieve view deb nomlaymiz. Bu esa genericsning retrieve API view klassini ishlatadi. Bu yerda ham query set bilan obyektlarni o'qib olamiz, hamda serializer klassini ko'rsatamiz. URLsga qo'shib qo'yamiz. URLda qo'shganimizda endi ID ni olishini ham ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Category retrieve. Va ID ni ko'rsatamiz. Tekshirib ko'ramiz endi. Masalan, birinchi ID'dagi kategoriyani tekshiramiz. Ko'rib turganingizdek, ma'lumotni o'qiyapti. Ikkinchi ID'dagi kategoriya ma'lumotni o'qib olyapti. Endi update API view klassini ishlatamiz. Update'da biz put amalini bajarayotgan bo'lamiz. Klassimizni nomini book category update view deb nomlasak bo'ladi. Bu yerda genericsning update API view klassi ishlatilyapti.
query set serializer klasslari ham bu yerda qo'shib qo'yamiz. URLs ga yaratgan views klassni qo'shamiz. Update da ham ID aynan qaysidir ID orqali biz obyektga murojaat qila olamiz. Masalan, ikkinchi ID dagi obyektimizni o'zgartiramiz. Bu yerda hozir u ma'lumotni ko'rmayapti, lekin o'zgartirsa bo'ladi. O'zgartirildi. Listga qaytib tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, obyektimiz 2-ID dagi obyekt o'zgargan. Keyingi amalimiz bu retrieve update API view. Retrieve update ham ma'lumotni o'qib oladi, ham shu ma'lumotni o'zgartirish mumkin, ya'ni bitta obyekt ustida amal bajarilyapti. Klassimiz nomini book category update retrieve view deb nomlaymiz. Va retrieve update API view klassi ishlatilmoqda bu yerda. Query set serializer klassni ko'rsatdik. Endi view URLs ga qo'shib qo'yamiz. Browserda tekshirib ko'ramiz. Aynan bitta ID'ni ko'rsatishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, endi ma'lumotni ham o'qib olyapti, ham uni o'zgartirsak bo'ladi. Keyingi amalimiz bu destroy API view. Destroy API view yordamida aynan bitta obyektni o'chirishimiz mumkin bo'ladi ro'yxatdan. Bu yerda delete amali bajarilyapti. Klass nomini book category destroy view deb nomlasak bo'ladi. Va generics ning destroy API view klassini ishlatamiz. Tekshirib ko'ramiz. Xatolikni to'g'rilaymiz. Virgul qolib ketgan ekan. Tekshiramiz. Bu yerda ma'lumotni o'qimayapti, faqat uni, ya'ni o'chirishimiz mumkin bo'ladi. Delete, ya'ni bizda ma'lumot o'chirildi. Endi ro'yxatdan tekshiramiz. Ko'rib turganingizdek, 2-ID dagi kategoriya o'chirilgan. Bugun generics klasslari bilan ishlashni ko'rib chiqdik. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.